Хай идет Дэн Арбаев. Итак, представляем бойца синего угла. Из Ташкентской области, город Янгиуль. Бойцу 18 лет, рост 170 сантиметров, вес 57 килограмм. Многократный чемпион международных и республиканских турниров по ММА. Профрекорд 3 боя, 1 победа и 2 поражения. Тренер Нуридин Абдурахманов и Муса Казах Мамедов. Спортклуб золотого бойца. Поприветствуем Мухаммад Камилджада! А теперь представим его соперника в красном ринге. С Ташкентской области, город Янгиуль. Бойцу 19 лет, рост 170 сантиметров, вес 57 килограмм. Кандидат мастера спорта по ММА. Многократный чемпион международных и республиканских турниров по ММА. Профессиональный рекорд. 3 боя, 3 победы. Тренер Жасурбек Анарбаев. Спортклуб Хантураев Тим. Итак, поприветствуем Санжар Загиря! Endi bir shahar vakillari bir-birlarini tanishlari aniq. Ama boshqa klub a'zolari hisoblanishadi. Komiljonovni ham ko'rganmiz. Yaxshi jangchi ishoning, ammo biroz omadi kelmadi bir jangda. Jang boshlandi, darhol takedown amalga oshirmoqda Sanjar Zokirov. Kutib ham o'tirmadi. Ortiqcha bosh to'g'ri qilgan holda hozir nazoratni ushlashga harakat qilyapti. Bog'lash kerak ekanligini raqibni, ammo oson ish emas. Oktagon chetiga olib keldi. Aynan Anarbayev yaqiniga ko'rsatmalarni eshitish ham oson bo'ladi. Ovoz rejissordan biroz mana shu tashqi ovozni pasaytirishlarini so'rab qolardik, chunki quloq juda keskin ta'sir o'tkazmoqda. Gardda nazorat. Qorin bosh biroz deyilgan edi, mana o'chirib qo'yib qo'ydim-da. Mayli. Qorin bosh taktik harakat, voqealar rivojini tezlashtirish istagida emas Sanjar Zokirov. Yana bir bor aytaman, gardaga o'sha taktik rejani amalga oshiryapti. Raqibni qo'yib yuborish mumkin emas. Mana orada kuchli zarbalarga ham navbat kelmoqda. Qorin bosh bu aralashgan san'atlari klassikasi, gardda mana shunday hujum amalga oshirish. Chunki zarba ritmini o'zgartirsa sportchi ikkinchi bo'lib harakat himoyada harakatni amalga oshirganligi uchun ham odatda kech qoladi. Komiljonov chiqib ketish kerak ekanligi uqtirilyapti unga. Qanday turish holatiga o'tib olganligini ko'ryapmiz. Boshni baland ko'tarib zarbalar yo'llashga urinib ko'radi Sanjar Zokirov. Yana bir zarba. Endi yana aytib o'tganimdek kuchayib boryapti zarbalar. Chap qo'l zarba. O'ziga yaqinlashtirishga, bog'lashga urinib ko'rdi. Sakta hozir zarba yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda. Yana ikkinchisini ham uladi. Qochish kerak oktagon chetidan deb aytib o'tishmoqda Muhammad Komiljonovga, ammo qarang, yana Sanjar Zokirov aylantirib
oktagon chetiga taqa olmadi. Boshini to'g'ri qilgan holda tanasini ikki qilib o'zi zarbalar yo'llashga urinadi. Qorin qismiga zarba. Yana qorin qismiga zarba yo'llashgan faol bo'lyapti. Hali vaqt bor. Oh, o'ng qo'l zarbasi. Chiroyli o'sha o'ng qo'lni ko'rsatdi-yu, chap qo'lda qisqa zarbadan so'ng ikkita tirsak zarbasini yo'llashga muvaffaq bo'lyapti. Azatali Sharipov diqqat bilan jarayon kuzatib turdi. Chap qo'l zarba ketma-ket. Hazır qanday e'tiroz bildirganligingizdan kelishgan bo'lsangiz, ajoyib. Kuchli zarbalar. Oh, yana bitta tirsakda zarba. Anchagina talofat yetkazdi raqibiga Sander Zokirov. Patrda o'z ustunligini sezgan holda darhol uni jangni pasga o'tkazgan ekan, ha? Yana bir tırsak zarba. Qorin qismi, bosh qismi. Yana tırsak zarbası. Zatala Sharipov diqqat bilan jarayonni kuzatib boryapti. O'ng qo'l yuqoridan yana bir zarba. Oh, yana bir zarba. Ketdi to'xtamasdan. Va uch burchak holatni yuzaga keltirish harakat qilmoqda. Darhol qochyapti. Mana qarang, darhol mana shu vaziyatga kelmasligini ta'minlamoqda. Birinchi raund yakuniga yetdi. Va juda qiyin holatda Komiljonov. Juda ham qiyin holatda. Boyev qanday ko'rsatib berdi. Hozir birinchi e'tiroz bo'ldi. Ishlayapti degan e'tiroz. Ochig'i bizga ko'rinmadi. Qani zarbalar, ha? Maket zarbalar. Agar hozir yana takedown amalga oshiriladigan bo'lsa, bu jang ham uzoqqa cho'zilmaydi. İkinci round. Low kick, high kick, round kick. Boshning orqa qismiga zarba yo'llayapti. Bu albatta juda qo'pol harakatlar. Ammo takedown amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi va chiqsa bu mount holati yuzaga keladi. Va endi yaqqol vaziyat. Armbar qo'l chiqdi. Va jang yakuniga yetdi. Jang yakuniga yetdi. Bosqichma-bosqich amalga oshirib, hali kuchni saqlab qolganligini ham namoyish etib bermoqda.
Hala hamma. Hamma gaplar aytilmagan ekan. Oktagonda jangdan keyin ham bir-birlariga fikrlar bildirib qolishmoqda. Bosqichma bosqich olib bordi. Итак, у нас есть победитель в этом противостоянии. Во втором раунде, на 34-й секунде, волевым приемом армбар, победу одержал Санджар Закира! Армбар усулы билан Санджар Закиров. Хонтуреев, тим джамос азосы, Джасурбек Анар.